Aha, yuring, sizga hozir palatangizni ko'rsataman. Menga bitta tilla bermagan. Mana bu ikkaloviga nima qilgan? Ha, mana bu ketma-ket 5 ta tug'ishni oqibati. Yana bitta tug'sam oltita bo'ladi. Beshta? Ha. Narigisi erini telefoni parolini bilib olganmi, so'ramasdan ochgan. Сразу shu holatda kelgan keyin bizga. Ahmoq. Alo, erim telefon titkilab. Tavba qildim. Tilla zanjir deydi yana. Voy tavba. Yuring, sizni sherigingizni ko'rsatib palatangizga olib kirib, ha? Bu bolaga nima bo'lgan? Hala Madrid. Manchester City. Ha, bu bola anu Real Madrid degan futbol klubi bor-u, o'shani fanati. Chempionlar ligasiga qur'a tashlangandan keyin Manchester Cityga tushib vijir-vijir vijir-vijir xabaringiz bor-u. Menga qarang, sizga nima bo'lgandi o'zi? Manmi 10 gektarga piyoz ekuvdim. 10 gektarga ham ekamanmi? Aka, siqilmang, katta o'g'lingiz ismini G'iyos, kichkinasini qo'yasiz piyoz. Yana piyoz deyaptimi bu? Hey! Bahor kelar, juda gullagan.